Ko'zlari umon, qarashlari o'q, yurgan yo'llarida qo'rquv asli yo'q. Ertakdagi malika emas u hayotiy, har bir qadam aniq va qat'iy. Kitoblar javoni uning sirdoshi, bilimdan egalgan mag'rur bu boshi. Muammo kelsa jilmayib o'tar, o'z dardini o'zi ichiga yutar. U erkak soyasiga muhtoj emas, birovning izmida yashashni bilmas. Tili o'tkir shamshir, aqlida dono, o'zining baxtiga o'zi bino. Guvohlar ortidan ergashsa hamki, u qayrilib boqmas u shunday ayol. Mustaqil dunyoda eng go'zal hayot. Jozibasi sirdir, sebebi bilimda, haqiqat so'zlaydi uning tilida. Yiqilsang bo'lib kutganlar qancha, u cho'qqi sari borar har qancha. Birovning qo'lidan kutmaydi najot, o'z qo'li bilan qurar imorat. Zeb ziynat emas, unga erkinlik kerak. U temir irodali, nozik bir yurak. Gapirsalar kulib qo'yadi faqat, chunki u biladi jimlik bu qudrat. Tobe bo'lish unga begona,